İçki işler xodimi pasportni olib qo'yishi mumkinmi? Fuqarolardan qonunga xilof ravishda pasportlarini olib qo'yish yoki uni garovga olish mansabdor shaxslarga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobaridan 15 barobarigacha jarima solinishiga sabab bo'ladi. Demak, ichki ishlar xodimi sizdan qonunga xilof ravishda pasportingizni olib qo'yadigan bo'lsa yoki garovga oladigan bo'lsa, unga nisbatan yuqorida keltirilgan tartibda javobgarlik belgilangan. Asos ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 223-prim 3-moddasi.